Gap yo'q lekin, gap yo'q. Ha, o'tiringlar. O'tiringlar, men bu yerda kuyib ketdim. Onalarini emsin. Ishtiqil. Bu turishda. Bu turishda qachon tugatamiz bu uylarni? Allo. Ikkoving ham tez kelib Mana un zavod yoniga kelib, o'tir kelib. bir joyga boramiz. Tog'a, Real restoran parkovkasiga keldik. Tog'a, nima qilamiz ha endi? Shu xo'jayinim shu tushunmagan narsasini gapirmasa-da. Hayronman. Tez bo'l, soatga qara, tez bo'l, vaqt yo'q. Mana un zavoddan tushadigan unni xamir qilasizlar-da, non yopib ustalarga berasizlar, tushundingmi? Xo'jayin, ming bor uzrki, bu beton chiqaradigan zavodda. O'shanga boya telefonda aytganingizga ham o'zingizga aytarli xijolat bo'ldim. Bo'ldi, bo'ldi. Mana qara. Mana jana-janani aytgan Yorqin xo'ja emasmi? Xuddi o'zi xo'jayin. Nima qilyapti bu yerda? Ro'za oyi, tirikchilik aybi yo'q, sezon yo'q. O'shanga tirikchilik qilyapti. Lekin yaxshi inson. Bo'lmasa buni bosib-bosib ishlatinglar, o'zi normal ashulasi ham yo'qmi? Lekin jana-janani bor-ku. Tarib qo'ygan bilasanmi? Jana. Bunga 2 hissa oylik yozinglar ko'proq. Salomat bo'ling. Umringiz uzoq bo'lsin, rais buva. Bosing, bosing, молодец. Sheriklarni ham chaqiring, san'atkorlar bo'lsa. Baxtimizga sog' bo'ling, rais buva. Ko'p gapirma, ishtiqqa bo'la qol. Hop. Biz Star House uylarni reklama qilmaymiz. Biz bu uylarni birgalikda o'zimiz quramiz. Sen bittasan daraxt.